Isroil armiyasi G'azodagi Rafah shahriga navbatdagi raketa zarbasi yo'lladi. Oqibatda kamida 45 kishi halok bo'lgani xabar qilinmoqda. Sahal zarba yo'llangan obyekt Hamas tomonidan foydalanilganini iddao qilgan. Hamas nazoratidagi G'azo sog'liqni saqlash vazirligi raketa zarbasi oqibatida vafot etgan 45 kishining 23 nafari ayollar va bolalar bo'lgani, yana 249 nafari falastinliklar yaralanganini xabar qilgan. Rafah g'azoliklar jon saqlayotgan bo'lg'adagi oxirgi shahar bo'lib turgandi. Bu shahar asosan qochoqlar lagerlari va palatkalardan iborat. Isroil raketasi qochoqlar lageri hududiga borib tushgan. Sahal uni qonuniy nishon deb atagan va zarbaga uchragan obyekt Hamasga tegishli bo'lganiga ishonch bildirgan. Zarba xalqaro huquqqa mos tarzda, aniq nishonga uruvchi o'qdori yordamida, kerakli razvedka ma'lumoti asosida amalga oshirilgan. Bu hududdan Hamas foydalangani aniq deyiladi Sahal bayonotida. Al Jazeera voqea guvohlariga tayanib yozishicha, kamida 8 ta raketa yakshanba kuni mahalliy vaqt bilan soat 20:45 atrofida lager hududiga borib tushgan. Rafa News axborot agentligi Falastin Qizil Yarmoy tashkilotiga asoslanib, qurbonlarning aksari Tal As-Sulton hududidagi palatkalarda triklayn yonib ketganini yozgan. Bu zarbadan avval Hamas oxirgi 4 oyda ilk marta Isroil tomon raketa zarbasi yo'llagandi. Kamida 8 ta raketa aynan Rafahdan turib Isroil poytaxti Tel-Aviv tomon otilgan. Isroil nashrlarida xiyobonlardan birida raketa parchasi ko'ringani aks etgan videolar tarqaldi. Yana bir kadrda Kfar Saba shahri markazida raketa zarbasi oqibatida paydo bo'ladigan varonkasimon chuqur ko'rinadi. Hamasning Qassam brigadasi o'z kanallarida Tel-Aviv tomon yirik raketa zarbasi uyushtirilgani haqida xabar bergan. Kadrlarda raketalar shaharning sharqiy qismidagi chegara punktiga yaqin joydan uchirilgani ko'rinadi. Bu punktni Isroil 18 kundan buyon nazorat qilayotgandi. Sahal o'zi nazorat qilayotgan bu hududda Hamas vakillari deyarli qolmagani haqida ma'lum qilgandi. Tahlilchilar 4 oylik to'xtalishdan keyin Hamas Tel-Avivga zarba yo'llagani Isroil tomoni bayonotlariga nisbatan ishonchsizlik uyg'otadi deb hisoblamoqda. Ularning fikricha Hamas tunnellar tarmog'ining bir qismi hamon saqlanib qolgan va Isroil tomoni ma'lum qilganidek yo'q qilinmagan. Isroil harbiy prokurori Tomer Irushalmi Rafahga amalga oshirilgan bu raketa zarbalari jiddiy o'rganilayotganini aytdi. Prokurorga ko'ra, zarba oqibatida urushga aloqador bo'lmagan odamlar jabrlangani aniqlansa, Sahal qattiq pushaymon bo'ladi. O'z navbatida Sahal ham raketa zarbasi oqibatida tinch aholi vakillari yonib ketgani haqida xabarlardan boxabar ekani, holat o'rganilayotganini ma'lum qilgan. Jabrlanganlardan biri davolanish uchun Kuvayt homiylik qilayotgan kasalxonaga olib borilgan. U jurnalistlar bilan suhbatda palatkalar va odamlar yonib ketayotganini ko'rganini aytgan. Uning so'zlarini Al Jazeera keltirgan. Qatar Tashqi ishlar vazirligi Rafahga amalga oshirilgan hujumni keskin qoralab, bu hujum sabab Qatar, AQSh va Misr bir necha oydan buyon olib borayotgan tinchlik muzokaralari chippakka chiqishi mumkinligidan xavotir bildirgan. Ispaniya Tashqi ishlar vaziri Jose Manuel Albares Rafahga hujumni Falastindagi tinch aholi uchun yana bir azobli kun deb atadi. Ispan diplomati hujum xalqaro jinoyat sudi Isroilga Rafahdagi operatsiyani to'xtatishni buyurganidan keyin sodir bo'lgani ayniqsa xavotirli ekanini qo'shimcha qilgan. Bunday joyni o'qqa tutib bo'lmaydi. Isroilni Rafahdagi operatsiyani tezda to'xtatishga chaqiramiz, dedi Irlandiya tashqi ishlar vaziri Michael Martin. U Rafahga hujumni varvarlarcha amalga oshirilgan deb atadi. Yaqindagina Falastinni davlat sifatida tan olgan Norvegiya tashqi ishlar vaziri Espen Barth Eide ham mamlakat Rafahga hujumni qoralashini ma'lum qildi. Hasbiyallohu va ni'mal vakil bas.